Ketdi, ayajon. Katta kapkurlarda adashingizni qarang. Shahnoz, bekorga mandonga latta bog'lab olishmas ekanda, katta qo'ng'iroqlar. Ha, isib ketar Yo'q, ekan. bu sirg'alib ketaverar ekan. Endi latta bog'lab qo'yaman. Shunaqa qilasiz endi. Voy, вообще chiroyli chiqibdi. Rangini qarang, ayajon. Вообще zo'r. Qo'lingiz baribir zo'rda, ayajon, yomon shirin. Ha, maqtab ishingni qildirib olyapti. O'zimni onam, o'zimni ayajonim. Sevaman, ayajon. Ha, yosh bo'lsin. Siz borsiz, hayot go'zal. O'zi sizni deb kelishgan mana shu o'quvchilar hammasi, to'g'rimi, qizlar? Sizni yaxshi ko'rib kelishgan. Bitta o'quvchim нагло yuzimga qarab shunaqa dedi: "Man sizni deb emas, onangizni deb kelganman", dedi. Unda ayam o'rgatsinlar deb. Shunaqa deyman endi. Unda ayam chiqib o'rgatsinlar desam. Voy, o, qaranglar, mashalloh, вообще zo'r. Tovoqadan beringlar. Tovonlardan beringlar, qizlar, bitta bitta, давайте, tez tez. Mazza qilib osh yeymiz. Xudo xohlasa, iyundan keladigan qizlarga ham shunaqa uyushtirishga harakat qilamiz. Ha, Yulduz. Chiroyli bo'lib ketding, Yulduzxon. Давайте. Tarqatinglar salatlar bu yoqda. Zo'r. Bitta unda orqangizni ham ko'taring, ro'molingizni. Vau! Zo'r chiqqanini. Asal qilibsiz. Yarashibdi. Sog' bo'ling, charchamang. Вообще chiroyli chiqibdi. O'zingizga yarashibdi, главный. O'tiring, oshga keldingiz как раз. Voy, tura qolinglar. Ularga просто qo'shiq bo'lsa bo'ldi.